sizlardan oldin o'tgan insonlarni ichida bir kishi borde alloh taolo ko'p mol mulk boylik bergan dedi bir umr yoshligidan o'rtaligidan qariguncha faqat gunohlarga sarf qildi mana shu dedi umrini nihoyasiga yetganda farzandlarim to'plandi farzandlarim sizlarga meni bir savolim bor dedi qanday ota bo'ldim men sizlar uchun dedi otaligini men eplay oldimmi dedi o'zi musulmon o'sha şey zamonni dinida musulmon otaligini epladimmi dedi epladingiz dedi men qanday ota bo'ldim devdi eng yaxshi ota bo'ldingiz dedi men sizlardan bir narsani iltimos qilaman va'da berasizlar albatta shuni bajarmasanglar men sizlardan rozi bo'lmayman dedi farzandlari otajon nimani iltimos qilsangiz ham bajaramiz deyishdi <feyizâ> mittu, men dunyodan o'tar ekanman meni yoqib tashlanglar dedimen yonib suyaklarim qolgandan keyin tegirmonga solib meni maydalab tashlanglar dedi unga o'xshatib kulga o'xshatib tashlanglar dei so'ngra meni ikkita qopga solinglar dedi eng shamol ko'tarilgan kunda shamol esib turgan kunda yarmini olib borib toqqa yarmini olib borib dengizdagi suvga uloqtirib tashlanglar chachib <Miles> tashlanglar agar alloh taolo meni qaytadan tiriltirsa meni qattiq azoblab qo'yadi deydi chunki men yaxshi amal qilmadim dedi dedi farzandlar rozi unamadi otajon biz unday qilolmaymiz dedi agar shunday qilmasanglar men sizlardan rozi bo'lmayman dedi vafoni ahdi paymonni olgandan keyin ota dunyodan o'tdi farzandlari otani meros vazifasini buyrug'ini bajarishlik uchun otasini o't qo'yib yondirishdi qolgan suyaklarini maydalab ikkita topga solishdi shamol esib turgan kunda yarmini olib borib toqqa yarmini olib oiborib dengizga tashlashuordi pag'ambarimiz salallohu alayhi vasallam hadisini davomida alloh taolo yerga buyurdi ey yer maydalanib kül olup chachilib ketgan suyagini to'pla ey dengiz sen ham to'pla qayta to'plandi alloh subhanava taoloi huzurida tirik jasad bo'lib qaytadan tirildi xitobda xitob ey bandam deyapti Allah taolo doim bandam deb ey bandam dei nima sababdan shuni aytding bollaringga nima sababdan aynan shu vasiyatni qilding robbi robbim men sendan qo'rqdim dedi men gunoh qildim lekin men sendan qo'rqqanim uchun qildim boshqa gap yo'q dedi gunoh qilardim baribir qo'rqardim sendan dedi qo'rqmaganimdan emas nafsimni tiyaolmaganimdan qo'rqmaganimdan emas shaytonga kuchim yetmay qolganidan va agar shunday o'lib ketsam ana do'zaxga tushaman deb bolalarimga meni chachib yuboringlar deb aytdim men shu uchun aytdingmi bandam dedi shuning uchun aytdim dedi hamma gunohlaringni kechirib yubordim dedi birorta gunohing qolmadi hammasini kechirib yubordim jannatga olib kiringlar deb jannatga olib kirib ketdi shuning uchun birodarlar alloh subhanava taoloni rahmatidan alloh taoloni mag'firatidan uzoq bo'lmaylik tavba qilaylik